Assalomu alaykum azizlar, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Siz bu kanalda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishingiz mumkin. Bugungi darsimiz 79-darsga yetib keldik. Bizning darslarimiz Morphe kitobidan o'tiladi. Bugun biz somebody, anything, nowhere shularni ko'rib chiqamiz. Somebody kimdir? Anything biror bir narsa yoki biror bir buyum, nowhere qayerdadir deb tarjima qilinadi. Bularni misollar bilan ko'rib chiqamiz. Somebody or someone has broken the window. Deraza singan, kesek deraza singan, biz kim sindirganini ko'rganimiz yo'q. Shuning uchun somebody has broken the window. Kimdir derazani sindirdi yoki someone has broken the window. Kimdir derazani sindirdi? Somebody, someone ikkalasi kimdir? Biror bir inson. A person, inson, but we don't know who, biz kimligini bilmaydigan insonlar to'g'risida somebody yoki someone deb bildirishimiz mumkin. Something, biror bir narsa yoki biror bir buyum deyishimiz mumkin. Xullas, biz bilmaydigan narsa. She has got something in her mouth. She has got something in her mouth. Uni og'zida biror bir narsa bor. Something, a thing, biror bir narsa, but we don't know what. Biz nimaligini bilmaydigan narsa, uni og'zida biror bir narsa turibdi, biz nimaligini bilmaymiz, shuning uchun something deb qo'llaymiz. Somewhere, qayerdadir. Tom lives somewhere near London. Tom lives somewhere near London. Tom London yaqinidagi qayerdadir yashaydi, allaqayerda yashaydi. Shu Londonni yaqinligini biladi xolos. Somewhere in yoki to a place o'sha joyda yoki o'sha joyga yaqin. But we don't know where. Lekin biz qayerdaligini bilmaymiz. Bir taxminan shu Londonni yaqinida boshqa ma'lumot bilmaymiz. Allaqayerda qandaydir deb tarjima qilinadi. People odamlarga nisbatan body hamda one qo'llanilishi. Biror bir inson yoki shaxs demoqchi bo'lsak, body yoki one qo'shimchasini qo'shib yasaymiz. Misol uchun somebody, someone. Somebody, someone biror bir inson kimdir deb tarjima qilamiz va asosan darak gaplarda qo'llaymiz. There is somebody or someone at the door. There is somebody or someone at the door. Eshik oldida kimdir turibdi? Biz bilmaymiz eshik oldida kim turganini. Anybody, anyone. Bularni anybody hamda anyone'ni so'roq hamda inkor holatlarda qo'llaymiz. Somebody va someone darak gaplarda qo'llaniladigan bo'lsa, anybody hamda anyone esa inkor hamda so'roq holatlarda qo'llaniladi. Misol uchun, is there anybody at the door? Eshik oldida kimdir bor? Yoki is there anyone at the door? Eshik oldida kimdir bor? Deb tarjima qilamiz. There isn't anybody at the door. Eshik oldida hech kim yo'q. Yoki there isn't anyone at the door. Eshik oldida hech kim yo'q. Tarjimasi bir xil. Anybody, anyone, somebody, someone bir xil tarjima qilinadi. Nobody, no one, hech kim deb tarjima qilamiz. There is nobody at the door. Eshik oldida hech kim yo'q. There is no one at the door. Eshik oldida hech kim yo'q. Body and one are the same. Body hamda one. Bular bir xil o'rinda, ya'ni ma'nosi bir xil. Somebody, someone. Nobody, no one. Thing. Things. Thing ya'ni narsalarning ko'plikdagisi things bo'ladi. Something biror bir narsa. Lucy said something, but I didn't understand what she said. Lucy said something, but I didn't understand what she said. Lucy biror bir narsa dedi, lekin men uni nima deganini tushuna olmadim. Something bu darak gaplarda qo'llaniladi. Anything inkor hamda so'roq holatlarda qo'llaniladi. Nothing esa umuman qisqa javoblar holatda qo'llaymiz. Anything savol shaklida. Are you doing anything at the weekend? Are you doing anything at the weekend? Haftani dam olish kunlari biror bir narsa qilasizmi? I was angry but I didn't say anything. I was angry but I didn't say anything. Meni jahlim chiqqandi lekin biror bir narsa deya olganim yo'q. Nothing, hech narsa. What did you say? What did you say? Nima dedingiz? Nothing, hech narsa.
Places where joylarga nisbatan somewhere qayerdadir. Ruth's parents live somewhere in the south of England. Ruth's parents live somewhere in the south of England. Angliyaning janubidagi qayerdadir yashaydi Ruthning ota-onasi. Bu yerda anywhere qayerdadir. Did you go anywhere interesting for your holidays? Did you go anywhere interesting for your holidays? O'zingiz ta'tilingizda bir qiziqarli qayergadir borganmidingiz? Ya'ni o'tgan zamonda qo'llanilyapti. Yuqoridagilarga o'xshab bu ham shunday somewhere darak gaplarda qo'llaniladi. Anywhere inkor hamda so'roq holatlarida qo'llaniladi. I am staying here. I am not going anywhere. I am staying here. Men shu yerda qolaman. I am not going anywhere. Hech qayerga bormayman. O'sha biror bir joyga bormayman. Nowhere. Hech qayerga. I don't like this town. I don't like this town. Men bu shaharni yoqtirmayman. There is nowhere to go. There is nowhere to go. Borishga joy yo'q. Borishga hech qanday joy yo'q. Something, anybody. Plus adjective, big, cheap, interesting. Biror bir narsa yoki biror bir insonni sifatlari bilan katta, big, katta, cheap, arzon, interesting, qiziqarli deb qo'shib aytishimiz mumkin. Did you meet anybody interesting at the party? Did you meet anybody interesting at the party? Ba'zida bir qiziqarli bir inson uchratdingizmi, ko'rishdingizmi? We always go to the same place. Let's go somewhere different. We always go to the same place. Let's go somewhere different. Biz doim bir xil joyga boramiz. Kelinglar bir boshqaroq, boshqacharoq joyga boraylik. Let's go somewhere different. Bundan bir o'zgacha bo'lgan joyga boraylik. Something, anybody plus two. I'm hungry. I want something to eat. I'm hungry. I want something to eat. Meni qornim ochdi, biror narsa yeyishni xohlayman. Tony doesn't have anybody to talk to. Tony doesn't have anybody to talk to. Tony biror insonga gapira olmadi. There is nowhere to go in this town. There is nowhere to go in this town. Hech qayer, bu shaharda boradigan bir hech qayer yo'q, boradigan joy yo'q demoqchi. Now where people can go. Odamlar hech qayerga bora olmaydi. Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat. 79-chi dars somebody anything nowhere bularni har xil shakllarda ko'rib chiqdik. Xudo xohlasa foydali va samarali bo'ldigan umiddaman. Agar kanalga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda bizni har bir yangi darsimizni o'tkazib yubormaysiz. Fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiborlar uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.